Taniqli xonanda Botir Qodirov O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayevning o'g'li Zohirshoh Jo'rayevni otalikni belgilash bo'yicha sudga bergandan xabaringiz bor. Bugun 2 may kuni Uchtepa tumanining fuqarolik ishlari bo'yicha sudi binosida Jo'rayevlar ishi ko'rib chiqiladi. Dastlab sud ochiq bo'lishi aytilgan edi. Biroq sudda Shohjahon Jo'rayev va Zohirshoh Jo'rayev tomonidan vakil sifatida qatnashayotgan advokatlar sudni yopiq tarzda o'tkazilishini so'radi. Botir Qodirovning vakili ham bu taklifni qo'llab-quvvatlagach, sud yopiq tarzda o'tkazilishi belgilandi. Hozir ko'rib turibmiz, ijtimoiy tarmoqlarda juda ham katta shov-shuvga sabab bo'lyapti. Ommani, xalqni taraf qilishga ertangi katta bir mojaroga aylanishini oldini olish maqsadida bu yerda nafaqat oddiy otalikni belgilash ishi emas, il ardog'ida bo'lgan juda ham O'zbekistonda taniqli inson bo'lgan Sherali Jo'rayev nomi nafaqat uni oilasi, balki shu Qodirov ham oilasini sha'ni haqida gap ketayotgan ekan, bu sud majlisini yopiq tarzda va jurnalistlarni kiritmagan holda ko'rishi iltimosnoma bilan kiritmoqchiman. Undan tashqari hozir ko'rib turganimizdek taraflarni xalqqa fikri juda ham sudga ertaga ta'sir qilmasligi, kelajakda bular hammasini himoyalash maqsadida iltimosnoma taqdim qilmoqchiman. Men to'liq qo'llab-quvvatlayman. Albatta, Oliy sud plenumi alohida qarori ham bor bu to'g'risida. Ishni ko'rish davomida javobgar vakili tomonidan ishni ishtirok etuvchi shaxslarning hayotiga taalluqli ma'lumotlarni oshkor bo'lishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida yopiq sud majlisi o'tkazish haqida iltimosnomasini ko'rib chiqib, O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik protsessual kodeksining 12-chi moddasiga asosan ishni yopiq sud majlisida ko'rish lozim deb hisoblaydi. Ajrim ustidan shikoyat qilinmayapti. Botir, men Botirni tug'ilmasdan oldin onasini qayerga olib tug'ilib samolyotda olib ketgan joygacha bilaman. Botir haqiqiy Sherali Jo'rayevni o'g'li. Endi buni 43 yil haligi haqiqat 10 yilda emas, 40 yilda chiqadi deganda, bu 40 yilda chiqdi bu haqiqat. Ungacha Botir shunchalik olijanoblik qilib indamay keldi. Buni qo'zg'atishgan u tomon bo'ladi. Haqiqatda uni shuning uchun Sherali Jo'rayev bir paytlar uni haqorat qilgan paytda ham Botir hech narsa demagan. Hozir yana shu haligi internetlarda tarqab yotibdi, bundan bir 19 yil burun Xo'jaobodda bir to'yda Sherali Jo'rayev meni farzandim emas, men 40 ga kirganimda farzand ko'rganman degan gaplarda meni o'shinga bir isbot sifatida bir narsani aytmoqchiman. Sherali Jo'rayev juda salobatli, vahimali inson. Unga biroq qarshi sensirab yo bir narsa gapirmasin. Men bilan bir rahmatli To'xtasin Madaminov degan o'rtog'imiz uni tanqid ham qilardik, so'kardik ham urishardik. O'sha Xo'jaobodda shu gapni gapirgan ertasiga men Sher bilan yoqa tortishganiga janjallashib ketganman. Nega bunaqa deding? Axir men shohidman-ku, borman-ku boshdan oxirigacha. Nega bunaqa deding? Axir Xudodan qo'rqmaysanmi deb savol berganman. Shunda Sher yig'lab, o'rtoq, majbur bo'ldim. Nima bo'ldi? Deganimda oilani mustahkam saqlab qolish uchun shariatda shu yolg'on gapirsa ham bo'ladi degan gap bor, shuning uchun shunaqa dedim degan. Shuning uchun Sherni ular majbur qilishgan. Men buni tarixini ham bilaman. Qanaqa qilib ular Botirga yopishganini. Endi bu tomonni men qo'zg'amay, hozir Botir to'g'risida gaplasha qolaylik. Agar bugun Botir Xudo shohid va haqiqiy Sherali farzandi, men uni boshidan oxirigacha nikohda hatto o'qitgan domlani ham men olib borganman. Hamma narsasini yetishardi, administrator dedi. Xudo rahmat qilsin. Shu Zulmxon xon bilan bo'lgan ishlarni ham hammasini bilamiz. Shariy nikohda bo'lishgan, yaxshi yurishganlar. Iloyi mana hofiz bo'ldi o'g'illari, baxtli bo'lsin. Ustozi Xudo rahmat qilsin, yaxshilik bilan tugasin shu ishlar. Hammasini yaxshilik bilan tugataylik. Salomat bo'linglar, rahmat. Demak, siz doirachisi bo'lganman dedi, kimni bo'lganman dediz? Sherali Jo'rayev. Sherali Jo'rayev. Donida yurganman. Sizningcha Sherali Jo'rayevning o'g'li Botir Jo'rayev.
Otur, yürüyüp. Ana. Demek ki sana kop narsanı bulan. Şahıt bu gelmiş. Bana tayrekamı ettiler. Aynen kayırdı. Şu Taşkent'de ben Taşkent'de üyümde dururken. Seriye Demirüş'te üyüm bulardım yine. Şerek ağabey verirken o şekilde durardı. Ancak'dan kese. Umar o kuş gelirdi. Biz hem açık süt buluşunu kütkendik ve açık süt buluşu biz tarafdarımız. Hemen köre. Yapıp bu paptı mı? Hazır bu. Hazır kim ilan kıptı? Kız kaç taraf ilan? Bizden taraf buldu. Ularının ama... Aku ki Jurayevlerin advokatı iltimosnoma kırdı. Ve sizin advokatıyız kollab kuvvetledi. Yani benim advokatım ne için kollab kuvvetledi ben bilmiyim. Lekin iltimos kırdıkken taraf bunge mesul boladı diye böyleyim. Çünkü biz buna kadar iltimos kırdıkmakamız. Biz advokatım hem, benim hem şahsen bunu açık buluşu taraf doğruma. Şimdi bunu sud hay'ati ve suddagilar qanaqa buni hal qilishadi, bu menga bog'liq masala emas. Chunki bu ularga bog'liq masala va ularning iltimosnomasini agar qanoatlantirgan bo'lsa, qabul qilgan bo'lsa sud hay'atlari, bu menga bog'liq masala emas va meni advokatimga bog'liq masala emas bu. Biz oldindan boshidan buni yopiq qilmaganmiz, ochiq qilganmiz. Endi buni sud qanaqa hal qiladi yoki qarshi taraf qanaqa hal qiladi yoki qanaqa iltimosnoma kiritadi, bu bizga bog'liq masala emas. Bizning qo'limizdagi ish emas bu. Hozir sudga kirmaysizmi? Yo'q, men o'zi asli sudga kirmayman, chunki men doverenность berganman advokatimga. Sud betga faqatgina xalq uchun, muxlislar uchun va guvohlarga minnatdorchilik bildirish uchun, rahmatimni aytish uchun keldim. Botir aka, hozir xalq siz tomonni olib turibdi-da. Ko'p joylarda ham, ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'ryapmiz. Lekin san'atkorlar, ba'zi bir san'atkorlar bu konsert oldi bir shovshu deb fikr qoldirgan. Ya'ni o'sha Ozoda xodim Nursaidova tomonidan berilgan fikrlar haqida munosabat. Endi bilasizmi? Menga qarshi munosabat bildirayotgan insonlarga hech qanaqa qarshi munosabatim yo'q. Alloh insof bersin hammaga. Men xalqim bor, meni qo'llab-quvvatlayotgan, men Allohga ishonaman. Haqiqatni o'zim bilaman. Hech kimga hech narsani isbot qilmoqchi emasman. Meni qo'llab-quvvatlayotgan yana bir bor aytaman. Juda ham ko'p vatandoshlarimiz, san'atkorlar. Menga qaysidir san'atkorni menga qarshi gapirishi men uchun muhim emas. Lekin men tomonda gapirayotgan, meni yonimga olayotgan yoki meni boshimni silayotgan, meni qo'llab-quvvatlayotgan xalqimiz uchun xizmat qilayotgan katta-katta san'atkorlar bor. O'shalar men uchun muhim. PR emas, ya'ni konsert oldi PR. Bilasizmi, konsert oldi biz biletlarimiz tugab bo'lgan edi. Konsertimiz 100% jonli qilib e'lon qilganimizda yo'q, biletlarimiz tanqis bo'lgan, muammo bo'lishi boshlagan. Shuning uchun men PRga asoslanib ish tutadigan inson emasman. Sog'dixon Jo'rayevning o'zisiga aloqaga chiqmadimi mana shu bo'ladigan voqealardan keyin mana shu sud jarayoniga? Yo'q. Oxirgi intervyudan keyin. Yo'q. Chiqmadimi? Yo'q. Nimaga sudga aynan shu Sherali Jo'rayev vafot etganidan keyin da'vo kiritdingiz? Nimaga o'sha tirik vaqtlarida emas? Bu savollarga javob berib bo'ldim-ku, menimcha bundan oldingi intervyularimda. Berilgan buyuk san'atkorlar juda ko'p. Bugun Erkin Komilov chiqdi. Sizni uzoqdan taniydigan muxlislaringiz, yoshlikdagi o'rtoqlaringiz, muxlis, keyinchalik muxlis bo'lganlar hali aytilmagan faktlardan chiqdi-da. Siz uchun ham bular yangilikmi? Yo'q, men uchun yangilik bo'lmagan bu faktlar hech qaysinisi men tomonga. Ko'pchilik Botir Qodirov o'zi iltimos qilyapti va bularni gapirib chiqishga iltimos qilyapti. Kimga aynan? Bugun Andijonda yosh kattaroq erkak chiqdi. 15 yil oldin to'yga sizni chaqirgan ekan. Men Erkin Komilov chiqdi. Yemen uchun yangilik bo'ldi. Erkin Komilovda aynan chiqishi, chunki men Erkin akani ancha yillar bo'ldi ko'rmaganimga, to'g'risini aytsam. Hech kimga iltimos qilmaganman, men uchun gapiring yoki meni tarafimni oling deb. Yo'q, daje Yulduz Usmonova bilan ham bu masalada men konsertimni oxirgi kuni men uchun surpriz bo'ldi kirib kelishlari. Men daje bilmovdim. Sahnaga shogirdim chiqib ashula aytayotgan joyimda sahnaga shogirdim chiqib Yulduz Usmonova tashrif buyurdilar. Shundan keyingi qo'shiqni birga duet aytar ekansizlar, sahnaga chiqar ekanlar degan xabarni men sahnada oldim. Men daje Yulduz opam bilan bog'lana olmay qoldim, konsertga taklif ham qila olmay qoldim, chunki konsertga taklif qilaman deb konsertdan oldim borganimda Yulduz Usmonova safarda edilar. Hattoki men ko'risha olganim ham yo'q. Sudda yutsangiz nima o'zgaradi? Siz talab qilasizmi o'sha? Bilasizmi? Majbur qilasiz.
sudda yutsam hech narsa o'zgarmaydi, lekin men uchun juda ham katta narsa o'zgaradi. Ya'ni men 43 yil indamay yurganim va andisha qilganim va otam yo'liga turishni xohlamaganim, otamga qarshi chiqishga xohlamaganim, farzand sifatida otam bilan kelishuvim bo'lganim uchun men otamga qarshi chiqishni xohlamagan edim va bundan keyin ham xohlamasdim bu ishni qilishni. Men majbur bo'ldim, yana bir marta aytayapman, onam ishani uchun majbur bo'ldim bu ishni qilishga. Bu narsani ochiq bo'lmaydi, yopiq o'zimiz o'tkazamiz degan rejada edim. Buni men ochiqlamadim sudga berganligim ham. Chunki men yana bir bor aytaman, juda ko'p murojaat qildim, biz kelishib olaylik o'zaro. Sizlar noto'g'ri gapirdinglar, o'zaro kelishib olaylik deb. Juda ko'p chiqdim. Xudoyim mana shunaqa sizni qo'llab, qo'ltiqlab, yoningizda sheriklaringiz bo'lsin. Bolalaringiz baxtiga siz jag'illab yurgan ota bo'lsin. Sherakam o'rniga otamizni, yurtimizni qalbi bo'lib qolsin.